har qanday holatni to'g'ri tushunish kerak. Biz viloyat hokimini o'rinbosarlariga 8 ta emas, 5 ta ma'lumiy kirishimlik avtomashina xizmat avtomashinasi sifatida topshirdik. Bitta shahar hokimiga topshirildi. 2 ta, bu demak 2 ta boshqarmaga, favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga hamda davlat soliq boshqarmasiga xizmat mashinasi sifatida avtomashinalar topshirildik. Endi 302 million emas, aksiya ketgan edi. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, eng asosiy jihatini aytishim kerak, bu O'zbekistonda ishlab chiqarilgan avtomashina. 267 million so'mlik biz aksiyalarni navbatga olib xarid qildik. Shu nuqtai nazardan aksiyada ishtirok etgan nuqtai nazardan qarib 50 million so'm hisob qildik. Endi manbasi nimadan iborat edi degan narsa bor. Manbasini aytmoqchi bo'lsam, mana muhtaram yurtboshimiz tomonidan 2017 yilni boshdanoq shu mahalliy davlat hokimlarini faoliyatini erkinlashtirish, ularni mana shu bo'layotgan barcha sohalarda salohiyatini oshirish nuqtai nazaridan ko'p vakolatlar berildi. Qolaversa, hukumatimizda o'sha yengil xizmat mashinalari bilan bog'liq 99-yil adashmasam aprel sonidagi 154-sonli qarorga ham o'zgartirish kiritildi. Biz vakolatimiz doirasida manba nuqtai nazaridan bizda mana shu bo'sh turgan, foydalanmayotgan yer maydonlari, binolarni sotishdan tushgan mablag'lar hisobiga hamda yana bir narsani men qayd etishni o'zimga joiz deb bilaman. Nima uchunki muhtaram yurtboshimiz tomonidan mana shu mahalliy byudjetga tushadigan prognozdan, rejadan orttirib bajarilgan qismini o'zlarining ixtiyorida qoldirish nuqtai nazaridan bizga juda katta vakolatlar berilgan. Biz agarda 17 yil hisobiga o'sha erkin budjet, mahalliy budjet qoldig'ini hisoblaydigan bo'lsak, 6.7 milliard so'mni tashkil etgan bo'lsa, 2017 yilda 2018 yil yakuniga kelib, mana shu mahalliy budjetga tushumlarni erkin qoldig'i qariyb 400 milliardga yetadi. Ikkinchi tomoni savolimizda bizdagi mavjud avtoparkni texnikalari bu o'zini xizmat muddatini o'tab bo'lgan avtomashinalar tashkil etadi. To'g'ri, tekshirishlaringiz ham mumkin. Bizda 3 ta o'rinbosarimizda Captiva rusumli avtomashina bor edi. Biz 3 ta avtomashinalarni tuman hokimlariga xizmat muddati o'tab bo'lgan mashinalarni o'rniga xizmat mashinasi sifatida berdik. Lekin bir narsani bilishimiz kerakki, biz harakatimiz muhtaram yurtboshimiz rahbarligida rivojlangan mamlakatlar safiga kirish nuqtai nazaridan harakat qilyapmiz. Rivojlanish nimadan dalolat? Bu nafaqat iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy, madaniy, balki ma'rifiy va ma'naviy ham yuksalishimizdan dalolat beradi. Endi rivojlangan mamlakatlarda bunaqa narsalarga e'tibor bizga nisbatan kamroqligini ham yaxshi tushunamiz. Men nima uchun aytdim? Insonning o'ziga ham bog'liq, qaysi ko'z bilan qarashiga, qaysi qarich bilan o'lishashiga. Men Rossiyani o'sha gubernatorlari, gubernator o'rinbosarlari qanday kechiryapti ekan degan narsa bilan bog'liq bo'ldik. Men bilaman, biz bilan hamkorlikda bo'lgan o'sha viloyatlar ham dotatsiyada turibdi. Ular degani, ular davlat ta'minotida turibdi. Ular davlatdan
o'sha jamg'armalardan o'zini xarajatlarini kun kechiryapti. Yo'q, lekin endi viloyatini ayta olmayman, uzr so'rayman. O'sha gubernatorimizda o'zini xizmat samolyoti, o'zini xizmat villasi 3 ta chetildan sotib olib kelgan. Bizda o'sha kecha tilga tushgan mashinani qiymatidan bittasi narxi 8 barobar qimmatlik xizmat mashinasi yurar ekan. Men o'zim nuqtai nazarimdan bu yerda bir qanaqadir xalq manfaatiga yoki davlat manfaatiga putur yetadigan harakat sodir etsa ko'rganingiz.